Bizga bitta opani tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kuniga mana, xudo xohlasa, Sardor aka bilan tort oldik. Tabriklaymiz. O'zi bilmaydi lekin, o'zi bilmaydi. Ketdi. Bugun tug'ilgan kunim, chiqsin ishqning O'zlari. tumani. Bugun tug'ilgan kunim, chalinsin barcha sozlar. Tabriklab, qo'llarni ko'tarib, bag'ishlashga harakat qilamiz. Erisin butun muzlar. Ichkarida yoqmadi. Bugun tug'ilgan kunim, boqma unday ko'chada poyingni. Yo'q. Ketdi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Farzandlaringizni hammamiz bag'rimizga solsin. Ko'zlarida hech qachon xursandchilik yo'qolmasin. Har doim ko'zlaringiz quvonib yursin. Aytdimu, biz uchun oshpazda shunchaki oshpaz emas, hammasi o'z onamizdek, o'z otamizdek bo'lib qolishgan. Arzimagan bo'lsa ham uxlab qo'y endi. Sham o'chib qoldi, mayli, chiqisi yo'q. Hamma mana butun kollektiv nomida tabriklaymiz. Baxtli, sog' salomat bo'lsin. Yig'la, yig'lab. Kimi ishxonasida shunaqa o'rtog'i bor yo do'sti bor, shunaqa tabriklaydigan bo'lsa, tabrikab ketaylik.